130 mavsum 5 kun. Olov pazanda reality shousi 130 mavsumning final qismiga start beradi. Bugun bizni oliy ma'lumotli yurist qizimiz Sanoatxon mehmon qilishga shay holatda. Ishtirokchimiz kitob o'qish, raqs tushish, til o'rganish va boshqa sohalarga qiziqishlari juda yuqori. Bugun esa taom tayyorlash borasidagi qobiliyatini sinovdan o'tkazadi. Ko'ramiz, kuzatamiz va birgalikda guvoh bo'lamiz. Assalomu alaykum. Olov pazanda ko'rsatuvining 130 mavsumi so'nggi ishtirokchisi Sanoatxon bo'laman. Bugungi taomlarimiz uchun bozorlik qilishga keldim. Qani ketdik boshlaymiz. Bir dona ko'kat tog'i kerak bo'ladi. Bir dona piyoz olamiz. Bir dona yetarlicha yetadi. Sizga kartoshka kerak bo'lmaydi. Bodriyon olamiz. Cherry pomidor ham kerak bo'ladi. Shirinligimizga ozroq qulupnay kerak bo'ladi. Sut va go'sht mahsulotlariga o'tamiz. Qaymoq. Hamma ovqatimda qaymoq bor. Smetana. Go'shtga qarab olasizmi? Boshqasi olib turaylik, vaqt ketadi. Menga tuxum kerak. Pitsaga kerak, pitsaga ustiga yaxshi eriydigandan qaysindan? Keyin salatga to'ragan. Qattiqroq. Ham julyenga ham nimaga yetardim? Ayt. Tovuq go'shti. Nima beraymiz? Qarang, file bering 1 kilo. Rahmat. Xo'sh, endi bizga qo'ziqorin. Bir dona makka jo'xori. Qo'ziqorin. Kolbasa kerak bo'ladi. Taomlarim uchun mayonez olamiz. Endi esa kolbasa olamiz. O'simlik yog'i olaman. Shakar. Bizga bir dona tuz kerak bo'ladi. Mana azizlar, shuning bilan bozorlikni tamom qildim. Bozorligimni 17 daqiqada qilib tugatdim. Endi uyga borib, shirin taomlarni tayyorlashni boshlaymiz. ...15 daqiqada bozorlik qildik. To'g'ri, juda ham oz vaqt. Chunki hamma mahsulotlarni qarab, sifatiga qarab tanlab olardim. 15 minut berilgani uchun tezda faqat olish kerak deb harakat qildim va sifatsiz mahsulotlarni olib qo'ydim. Adashdim mahsulot tanlashda. Yana bir bor assalomu alaykum. Mana bozorlikni qilib uyga yetib ham kelib oldik. Endi birgalikda mazali taomlarni tayyorlashni boshlaymiz. Birinchi bo'lib salatimni tayyorlab, muzlatgichga solib qo'yaman. Yeglarimizni shimarib bir
ovqat qilishdilarga ko'rsatib qo'yay. Bugun qizlarga mursko kapris qilib bermoqchiman, ya'ni erkaklar injiqligi degan salatni qilib bermoqchiman. Buning uchun biz birinchi o'rinda kolbasani to'g'rashdan boshlaymiz. Hamma masalliqlarimizni somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Kolbasani to'rab oldik. Endi pishloqni ham xuddi shunaqangi somoncha shaklida to'rab olamiz. Salatimiz uchun pomidor bodring ham to'rab olamiz. Bodringlarni to'rab oldik, somoncha shaklida. Endi pomidorni ham xuddi shunaqa somoncha shaklida to'rab olamiz. Pomidorni ichidagisi kerak emas, olib tashladim. Endi salatimiz ichiga makkajo'xori ham solamiz. Salatimiz ham deyarli tayyor bo'ldi. Endi tovug'imiz qaynab chiqqandan so'ng uni ham solamiz. Hozircha esa buni muzlatkichga qo'yib qo'yamiz. Ana endi shirinligimizni tayyorlashni boshlaymiz. Bugun qizlarga trifle shirinligini qilib bermoqchiman. Buning uchun bizga 3 dona tuxum kerak bo'ladi. Tuxumlarni sarig'ini oqidan ajratib olamiz. Tuxumlarni sarig'ini oqidan ajratib oldik, endi oqini ko'pirtirishni boshlayman. Tuxumni oqini shakar bilan ko'pirtirib oldik. Ana endi boshqa idishda tuxumni sarig'i bilan suyuq massa tayyorlab olamiz. Birinchi bo'lib tuxumni sarig'ini ustiga 60 gram muzdekkina suvni solib olamiz. Va xuddi shuncha o'lchamda o'simlik yog'ini ham solib olamiz. Hozir buni bir kere mikser qilib olamiz. Ko'pirtirib olingan ikkala massamizni aralashtirib olamiz. Ana endi massamizga qavartma kukunidan 1,5 choy qoshiqda solamiz. 1 chindim vanilin. 1 stakan un solamiz. Ana endi massamizga kakao ham solib olamiz.
Ana endi listimizga tayyor bo'lgan biskvit xamirimizni solamiz. Aziz kuzatuvchilar, mana ko'rib turganingizdek, chiroyli biskvit chiqdi. Endi Alloh yuzimiz yorug' qilsin, chiroyli pishirvasi bo'ldi. Ana endi tayyor solgan biskvitimizni duxovkaga 120 gradusga, yarim soatga yuboramiz. Ana endi shirinligimizni kremini tayyorlab olamiz. Ko'rib turganingizdek, 50% qaymoqni solib oldim. Shakar upasi bilan krem tayyorlab olamiz. Ko'pirtirib olamiz. Kremimizni bittasi tayyor. Endi buni muzlatgichga olib qo'yamiz va ikkinchi kremimizni qilishga o'tamiz. Idishimizga 200 gram smetana solib olamiz. Va smetanamizni shakar upasi bilan yaxshilab ko'pirtirib olamiz. Ko'pirtirishimiz kerak emas, 30 minut yetadi. Smetanamizni shakar upasi bilan ko'pirtirib olamiz. Ko'p ko'pirtirishimiz kerak emas, 30 sekund yetadi. Ana endi smetanali kremimiz ham tayyor bo'ldi. Endi buni qaymoqli krem bilan aralashtirib olamiz. Shirinligimizda hamma kerakli mahsulotlari tayyor bo'ldi. Kremimizni esa yana muzlatgichga yuboramiz. Ana endi fransuzcha somsalarni tayyorlashni boshlaymiz. Buning uchun bizga qat-qat xamir kerak bo'ladi. Men tayyor xamirdan foydalandim. Buni 4 bo'lakka bo'lib olaman hozir. Va uzun lenta shaklida yoyib olamiz. Xamirni o'rab olish uchun maxsus shunaqangi qoliplardan foydalanaman va xamirimizni o'rab olishni boshlaymiz. Mana azizlar, qolgan hamma somsalarimizni ham xuddi shu shaklda qilib tayyorlab olamiz. Mana azizlar, fransuzcha somsamizni xamirini tayyorlash uchun gaz pechiga 180 gradusga yarim soatga yuboramiz. Ana endi somsalarimizni nachinkasini tayyorlab olamiz. Ana endi fransuzcha somsamizni nachinkasi uchun bizga bir donagina piyoz kerak bo'ladi. Piyozni maydagina qilib to'rab olamiz.
Piyozlarni to'rab oldik, endi esa qo'ziqorinlarni to'rab olamiz. Endi bularni qovuramiz. Taomimiz yanada mazali chiqishi uchun sharqona ziravorlaridan foydalanamiz. Ana endi azizlar, sizlar bilan asosiy taomni tayyorlashni boshlaymiz. Asosiy taomimiz tovuqli pasta. Tovuqli pastamiz uchun tovuq go'shti, qo'ziqorin, piyoz va boshqa mahsulotlarimiz tayyor. Ularni birma-ketin qovurishni boshlaymiz. Taomimiz uchun Maggi ziravorlaridan foydalanamiz. Bu arada salatimiz uchun ko'katlarimizni tayyorlab olamiz. Mana azizlar, ovqatlarimiz tayyor. Mana dedi, jon chaqchaq ketdi. Mana azizlar, ovqatlarimiz tayyor. Men ham qizlarni kutib olishga tayyorman. Oshxonada soatda kamligi uchun qiynaldim, ya'ni ulgurishim kerak degan narsa bo'ldi. Shoshib ish qildim. Taomlarimdan o'zimni ko'nglim to'lmadi, chunki endigina tayyorlab hammasini endi tuzini totib ko'raman deb totib ko'rganimda shu sifatsiz mahsulotlardan foydalanganligim sababli qandaydir ta'mi mahohlagandek bo'lmadi. Men juda ham ko'p tayyorlaydigan pastani ham, julenni ham umuman ta'mi menga yoqmadi o'zimga. Chunki bunaqa chiqish kerak emas edi. Lekin baribir xolis bahoni qizlar berishadi. Bugun bizda final azizlar. Assalomu alaykum. Har doimgidek Olov pazandani sevimlidan boshlaymiz. Bizda 130-chi mavsumning azizlar oxirgi kuni va biz advokat xonim Sanoatxonning xonadonlarida mehmondamiz. Qizlar assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Yaxshi. Kayfiyatingizlar? Zo'r. Yaxshi. Yaxshimi? Yaxshi. Qalay bo'ldi kecha kundagi taassurotlar? Zo'r. Zo'rmi? Zo'r. Go'zalmi? Oshxonaga rohat qilib turish kerak. O'zi qilarmidingiz yo'qmi, to'g'risini ayting. Qilardim. Qilarmidingiz? Shaxsan meni sinim turmushga chiqmasdan oldin faqat o'zini o'qishga ishga bergan-da, qilmagan to'g'ri. Shuning uchun so'rovim qilib turarmidingiz to'g'ri? Turardim, kamdan-kam. Kamdan-kam. Asosan o'qish, ish. O'qish, ish. Albatta, kecha aytdilar, tadbirkorlik biznes edilar-ku. To'g'rimi? Shunday. Boshlaymiz unda. Keling, go'zalim. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Qo'yninglaringizdan. Qalaysiz? Yaxshi, rahmat. Charchamadingizmi? Keling yaqinroq. Uncha chiroyli ko'ringlaringizni qilib etmasin. Kelin bo'lsangiz chiroyli kelin bo'lar ekansiz. Rahmat. Ha, yana suzilyapsiz. Yana charchadingizmi? Shu qiz ko'rsatuv kelganidan beri matomog'i borib qoldi. Boshdan oxirgacha suzildi ya, insasini qotiryaptim yo'q, bir xil qizlarda bor-da, xarakter o'zi shunaqa bo'ladi. Yo'q, insonni qotirish odatlarim yo'q. O'zi shunaqami? O'zi bu yerdan shunaqa ko'rinmoqda-da. Qivasiz, xudoga qilmayman shekilli bu qizga ma'lum. Xo'p, kayfiyat yaxshi. Yashang, taomlar necha soatda tayyorladik? 2 soatdan oshdi. Qancha oshdi? Ko'p emas. Masalan? 15 minut. 15. 2 soat 15 daqiqa. Yashang, bozorlik?
Bozorligimiz 17 daqiqa bo'ldi, chunki go'sht olayotganimda o'chirib ko'p ekan. O'chirib ko'p ekan. Xo'p, sarflagan pulingiz? 600 ming so'm. 600 ming so'm? Yeringiz san qiz deydi-ku, go'sht taomla tayyorladi. Ustammi? 200 millioningizdan qo'shdingizmi ishqilib? Ha. Zal sevimli kanalga zarar istemasin unaqa. O'zim yonimdan qo'shdim. O'zingizdan qo'shdingiz. Bo'ldi. Taomlaringiz tayyor. Taomlarim tayyor. Olib keling savat. Olib kelavering. Olib keling. Xo'sh. Ha, Maftunaxon darro. Maftunaxon darro dedilar-ku. Shoq uzating dedilar. Xo'p, siz ko'rsatuvimizda choy quydingizmi hech? Yo'q. Demadingizmi? Oling, nima qotiribsiz go'zallik? Marhamat. Bu Maftunaxon darro uchta. Keling, menimcha mandan shunaqa. Xo'p, choyni pelingiz uchoq qolib, Maftunaxon bilan bir amalli silib o'tib panz qo'yamiz. Oling go'zalim shoga. Kelingmi, men kerak ekan. Menga beraveringlar. Choyni endi kelishib, kelishib, choyni endi taqdir mana qo'limga tushdi. Kelingmi hozir. Go'zalim, salatimizdan nomi? Mushkoy kapriz. Erkaklar injiqligi. Xo'p, salatimizdan nomi azizlar, o'zi xalq ichida murskoy salati deyishadi, lekin bizda o'zbekcha qilib bizga tarjima qilganimizda erkak injiqligi degan salat. Bu juda ham ko'p tayyorlangan. Xo'p, oldin tayyorlaganmisiz bu salatni? Ha. Oldin tayyorlagansiz. Bo'ldi. Qizlar, yoqimli ishtaha, o'zgartirish kiritdingizmi menyuga? O'zgartirish kiritmadim, faqat pishloqni yaxshi pishloq tanlashda adashdim. Qolgani aynan shu menyuda qanday bo'lsa shunda. Qattiq muhokama qilmanglar. Yo'g'iga aralashmay qanaqa muhokama qilishimizga. Qizlar, yoqimli ishtaha. Ikkinchi taomga boraveraman sari. Olinglar qizlar, yoqimli ishtaha. Xo'p, qaratingiz. Ozgina shorra bo'lib qopti. Nimani hisobiga? Bilmayman. Tusoganmikanlar? Xo'p, ta'mi? Yaxshi. Ta'mi yaxshi, faqat sal shorra bo'lib qopti. Murskoy kapriz ko'rganmisiz? Uyda? Bormi masalliqlar hammasi joyidami? Lekin bizni boshqacharoq qilardi edi. Ya'ni? Bizda asosan faqat kolbasa, qazi, shu narsalar solardi. Jihorlar solmasdik. Sal shorra bo'lib qopti, lekin yaxshi. Ol. Zaynab, menga murskoy kapriz o'zi aslida go'shtli bo'ladi. Qazisi go'shi o'shalar yetishmayapti. Atak salati yaxshi. Ta'mi? Ta'mi ham yaxshi. Qabul qildim. Ol. Vaqtini. Bular Zaynab aytganlaridek go'shtli bo'ladi, murskoy kapriz. Zaynab, fikrni qo'ying Maftunaxon, o'zingizning fikringizni bering menga. Go'shtli bo'ladi, lekin biroz sho'r i bu menimcha murskoy kaprizga kirmaydi. Chunki murskoy kapriz asosan erkaklar salat bo'lgani uchun sal go'shtliroq holatda bo'lishi kerak. Asarchi go'shtliroq asarchi. Xo'p. Lekin sal sho'roq bo'pti shu. To'ralishi chiroyli. Xo'p. Go'zallik. Salat yaxshi. Menga ham ozgina tuzi ko'proqlik qildi. Lekin yesa bo'ladi. Yesa bo'ladi. Xo'p. Azizlar, balkim aytishingiz mumkin, nega Maryam bugun bu qizni yonini olmadi deb? Men ishtirokchilarga nisbatan ham nohaqlik qilmayman. Buni har doim ta'kidlayman, sabab bu soatni mana men ko'rdim. Ishtirokchimiz soat top kelganlarida erkak injiqligi deb o'pkirdilar, lekin qizlarning fikriga qarshi chiqa olmadim. Qolganini ko'rsatuv davomida intervyuda javobini beraveradi. Hozir esa navbat ikkinchi taomga. Salat yaxshi, ta'mi ham, ko'rinishi ham. Faqat ozgina sho'r bo'lib qolgan, lekin yeb bo'lmaydigan darajada emas. Menga yoqdi. Birinchi salati murskoy kapriz ekan. Menimcha erkaklar yeydigan salat bo'lgani uchun menimcha go'shtliroq bo'lishi kerak. I uni ichida men umuman go'sht ko'rmadim. U qazili, go'shtli aslini shunaqa bo'ladi. To'g'ralishlari lekin hammasi zo'r. Mazasi yaxshi. Kamchiligi faqat shu go'shtlari bo'lmagani uchun. Salat sho'rroq bo'lib qolgan.
Bu salatni biz boshqacharoq tarzda tayyorlardik. Erkak injiqligi salati boshqacha tayyorlanadi. Asosan assorti kolbasalar va dudlangan go'shtlardan tayyorlanish kerak edi. Lekin bular bodring, pomidor va jo'xori sog'inlar uchun boshqacha salat bo'lgan va men buni kamchilik deb bilaman. Erkak injiqligi dedilar, chunki musko kaprizi hamma yegan o'sha erkak injiqlik salatini. U doim misnoy, ya'ni go'shtli assortimentli bo'lgan. To'g'risini aytsam, sho'r menimcha bu salat nomi boshqacharoq bo'lganda, menimcha to'g'ri kelgan bo'lardi. Keling, go'zalim. Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. Jamatilar. Jo'lmay qolib turish belgisal yordamlashaylik. Yashang, beriman. Maftunaxon. Xo'p, bu taom juda ko'p marotaba tayyorlangan. Xamirni o'zingiz tayyorladingizmi? Xamirni afsus ko'zim tayyorlamadim. Tayyor xamirdan foydalandim. Foydalandim. Va taomimizning nomi? Julien fransuzcha somsa. Yashang. Qizlar, yoqimli ishtaha. Olinglar, meni yeb ko'rmagan odam o'zi bo'lmasa kerak. Rahmat, go'zalim. Boraylik shu taomga. Xo'p, maftuna bu taomni yeb ko'rganmisiz? Yeb ko'rganman. Xo'p, bering. To'g'risini aytsam, pishirilishda ham sal xatolik bor, ya'ni sho'r va anaqa xamiri, ana yopishqaroq xamir bo'ladi, ya'ni pisochniy xamir emas. Chunki julen xamirini yeganman. Pisochniy mana qisir-qisir bo'ladi. Ya'ni somsani shu ta'mini berib turadi. Ya'ni xamirni tayyor mahsulotdan foydalandim dedilar, tayyor xamirdan dedilar. Xamirni ham to'g'ri tanlabdilar. Xamir endi o'zingizdan julen yeb ko'rgan bo'lsangiz kerak, endi pisochniy bo'ladi. Uni tayyor xamirni ham chiroyli qilib, shu qizartirilgan pisochniy holatda pishirsak bo'ladi-ku, misol uchun. Bordi, mana biz uyda pishirib ko'rganmiz. Ya'ni qalin bo'lib ketgan deymoqchiman. Somsani. Qalin yoyib o'rganlar. Endi bundan kichik qilsalar. Menimcha, men ketadi-yu. Noto'g'ri xamir tanlangan va ichi sho'r. Qabul qildim. Menga yoqdi. Yoqdimi? Ta'mi ham yaxshi, ko'rinishi ham chiroyli. Tuzi nimaga? Tuzi nimaga yaxshi? Sizningcha sho'rmi? Yo'q. Sho'r emas. Sho'rligi bilinmadi. Xo'p, qabul qildim. Zaynab, tittiz bo'ydan bir yevamasga qaradim, yedimsizga qaradim. Rosa tittiz go'zalimidir chiqdimi? Endi tegi olgan tovuq, menimcha tovuq bu. Xo'p. Tegi olgan ozgina siri silishqim ko'p. Pishlog'i? Pishlog'i ko'p. Sho'r. Menam sho'r deyman lekin ozgina. Atak yesa bo'ladi. Hamma tayyorlarini bekitib hisobdilarmi? Voy dod. Finalda oxirida chochilishmasak bo'ldi. Olgan qilmish ishtaha. Sho'r ham qopti. Nonga qo'shib undan surib yesangchi. Bo'lmayaptimi? Yeb ko'rdingmi o'zi? Yo, non. Nonni yemadim. Nonga qo'shib ko'ring, yaxshi bo'ladi. Eh, qizlar, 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 mazza qilib yuribsizlar-da. Ota-onalarning davrida o'ynab, kulib, menga yoqmadi, sho'r bo'lib qopti. Menga yoqmadi, shunaqa ham bo'ladimi deb yuribsizlar. Turmushdan keyin deya olmaysizlar, zo'r chiqibdi, mazali qonim to'yganiga shukr deysizlar. Hazil albatta qizlar. Hammanglar baxtli bo'linglar. Olinglar yoqimli ishtaha. Qolgan fikrlar har doimgidek kameraning davomida va albatta navbat 3-chi taomga. Issiq yegulik ham yaxshi. Hech qanaqa xatoligi, kamchilik joyi yo'q. Chiroyli, mazali. Julenni menga ozgina tegi olgan. O'shani suncha yoqmadi, i sho'r. I xamirini ham tanlashda ozgina xato qilganlar. Issiq yeguliklari sho'rroq bo'lib qolgan, lekin ko'rinishlari, padachalari chiroyli bo'ldi. Sal sho'rroq. Sho'rligini men kamchilik deb bilmayman. Fransuzcha somsa, lekin ta'mi biroz sho'r, keyin xamiri biroz qalinroq. Lekin bu bahoga ta'sir qilmaydi, chunki harakat qilganlar ko'rinib turibdi, juda ham chiroyli. Keling. Xush kelibsizlar. Yaxshi o'tiribsizlar. Rahmat. Yashang. Oling. Mana maftunaxon, uxlayapsiz. Bechora, mana sizlar kechasi uxlamagansizlar o'zi. Yashang, men eng yaxshi ko'rgan taomlarimdan bittasi. Demak, nomi? Pasta s kuritsa.
qizlar, yoqimli ishtaha olinglar. Chirligingiz tayyor. Boring ko'zanim. Final gazgina qoldi. Xo'sh, bugun kim yutar ekan? Qizlar, maftuna kim yutar ekan? Asqagan yutadi-yu, endi hamma o'zini harakatdan kelib chiqqan holatda men o'zim yutaman deb o'ylayman. Juda yaxshi. Shunaqa o'zingiz ishonasizmi? Albatta. Omad? Ayol kishi o'ziga ishonsin degansiz. To'g'ri. To'g'ri, bu gapingiz to'g'ri. Eting, mana men yutdim deng. Bilmadim endi. Nega? Qizlar, 5 kun davomida eng mazali taom bo'lmadimi ichidan? Hatto bitta dona salat. Masalan, bularniki yoki bular ikkinchi taom yoki buniki uchinchi taom. Buniki bo'ladiki ichida bitta esda qolarli taom. Bo'ldimi shunaqasi? Hammaniki birday yaxshi bo'ldi. Birday. Birday. Qabul. Zaynab ham nima bo'layman? Zaynab. Xo'p. Zaynab? Men bo'ladi bo'layman. Albatta, hozir qo'llab-quvvatlash bo'ldi. Ting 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 ting. Taomga baho beramiz. Xo'p. Qalay bo'pti? Yaxshi, yoqdi. Mazasi ham. Joydami? Joyda. Kamchiligi? Yo'q. Oliy qilibdi. Maftuna? Taom yo'qdi. Kamchiligi yo'q. Aniqmi? Yoqimli ishtaha. Oling. Zaynab? Yo'q, menga ham yo'qdi. Faqat ozgina qo'ziqorinda faqat taxirli sezdim bo'ldi. Nimani hisobiga qo'ziqorin taxir? Bu konservalangan qo'ziqorin bo'lgani uchun. O'zi bunaqa taomga konservalangan qo'ziqorin solinadimi yoki kila olaymi? Men unaqasini ham bunaqasini ham yeb ko'rganman-da, chunki menimcha asnoda konservalangan, prosta bu konservani o'zidan chiqqan taxirli deb o'ylayman. Atak ovqatda minusi yo'q. Xo'p. Menga yoqdi. Yaxshi chiqqan qatlari, tuzlari ham joyida. Kamchiligi? Yo'q. Olinglar qizlar, yoqimli ishtaha. Maza taom bo'pti. Oxirgi yeb qo'yinglar, qolmasin va albatta azizlar, bitta shirinlik qoldi. Shirinlikka navbatni berib, keyin finalga o'tamiz. Asosiy taom ham yaxshi, mazali tayyorlangan, bezatilishlari ham juda ham chiroyli, kamchiligi yo'q. Asosiy taom yaxshi, yoqdi menga. Kamchiligi yo'q. Asosiy taomlari ham yaxshi chiqqan, tuzlari ham me'yorida. Menga yoqdi. Kamchiliklari yo'q. Asosiy taom juda ham yoqdi, mazasi juda ham yaxshi. Keling, go'zal. Xush kelibsizlar. Voydod, chiroyli chiqdi bu ko'rinishi, qizlar. Olinglar, qizlar. Yashangiz. Ko'rinishdan shunday ko'rmasdan, yemasdan turib yaxshi deb borgim kelyapti-da, o'zim ham qizlar, sizdan ham shunaqa fikr kutib qolaman. Olinglar. Ishtaha ochirishli bo'pti, yoqimli ishtaha. Go'zallik tugadi. Charchadingiz-a bugun, ha? Uyalmasa, ha, deydi. To'g'ri muloqot qildingiz-ku. Unchalik charchamadim. Yashang, endi bo'ladi. Bo'ldi, finalda ko'rishamiz siz bilan, boravering. Olinglar qizlar. Zaynab? Lepi. Chunsim tamiga go'zalim? Qalay bo'pti? Yaxshi. Lekin menimcha krema ko'p, nonini ko'proq solish kerak edi. E kremachi ana quruq krem bo'lib qolganda, i yog'i ozgina yog' ta'm kelyapti. Yog'i. Demak, biskvit kamroq bo'lib qolgan. Biskvit kam. Qabul qildim. Krema quruq deysiz. O'sha siz aytganingizdek namroq qilish uchun nima qilish kerak edi? Ana ko'pirtirishda ko'proq ko'pirtirib olganlarmi ili qattiq bo'lib qo'ygandi. Xushku. Krem mazasi yoqmadi sizga. Nimasi kam, nimasi ko'p? Nima qilsalar o'sha aytayotganingizni ko'ngildagidek chiqardi. Ozgina nima solganlar bilmayman. Sukushonka solganlar, menimcha ozgina ko'proq solganlarida, chunki nima bilan aralashtirgan qaymoq bilan ili qaymog'i yog'i ko'proqmi? Tushunmayapman, chunki yog'da bunda qissiz yog'i aniq.
Xo'p, demak sizdan aniq javob ola olmadim. Yeng go'zalim. Va fikringizni yaxshilab ta'miga tushuning, nohaqlik bo'lmasin bu ishtirokchimizga nisbatan. Qolganini kameraga yozib qo'ygan davom ettiramiz, xo'p. Xo'sh. Yaxshi ta'mi? Shunday kremida ozgina yog'li deb o'yladim. Lekin qolgani yaxshi. Unaqa ta'miga yomon ta'sir qilmagan. Agar kremini o'zini yesangiz, yog'liligi bilinyapti-da. Agar bu shirinlikni hammasini yesangiz, yaxshi. Xo'p. Oling yoqimli ishtaha. Biskit kam, krem ko'p. Keyin anaqa biskit sushim bo'lgan hisobgami quruqligini yo'qotib, ana biskit bilchilab qoladi-yu. Berish bo'lib qolgan. Ha, ana. Ya'ni og'izga solganda yo'q bo'lib ketadi. Ya'ni ta'miga bilishga ulgurmaysiz. Faqat kremni o'zi kelyapti ta'm. Nima qilish kerak chunki? Menimcha biskitini o'sha miqdorini sal ko'paytirib, kremiga ko'proq ishlab berish kerak edi. Ya'ni shirinligini ko'paytirib, biroz-birozdan, ya'ni oz-ozdan krem qavatini. Demak, kremi ko'proq va biskviti kamroq bo'lib qolgan bo'lasizlar, Zaynab. Shunaqa. O'sha mening fikrim faqat yog'liroq bo'lib qolgan. Men qanaqadir har qanaqasini ko'rdim, lekin krem yog'liq deganini endi eshitdim. Men hech tushunmayapman. O'tirib hozir bular gapirishot o'ylayapman. Kremga o'zi nima solinardi? Sariyo solinarmidi? Nima solinardi? Yo'q, sariyo solinarmidi? Men ham ishlamayapti, xullas kelaman azizlar. Qolgan fikrlarni kamerada davom ettiramiz. Shirinlikda ham hech qanaqa kamchilik ko'rmadim. Mazalari, hamma narsasi joyida, unaqa shirin ham bo'lib ketmagan. Yaxshi kamchiligi yo'q. Shirinligicha menga ichidagi xamiri ozgina kamroq bo'lib qolgan. Kremini kamroq qo'yib, xamirini ko'proq qilganlarida menimcha kremi bilan zo'r ketardi. I kremi quruq bo'lib qolgan. Bular sariq qo'shganlari uchun ozgina yog'i ham ta'mi kelib turdi. Shirinliklari kremlarida sal xatolik bor. Shirin bo'lmagan kremlari faqat qaymoq bilan margarin ta'mi kelib qolgan. Shirini chiqmagan. Shirinlikda shirin ta'm his etmadim va men buni kamchilik deb bilaman. Shirinlikning kremi juda ham ko'p, xamiri juda ham kam. Shuni hisobiga xamir holati anaqa, ya'ni bulch bo'lib qolgan. Menimcha yoki vaqt ozligi uchun yoki shoshilgan holatda tayyorlangan. Va bu ularning aybi emas. Barchasi juda ham chiroyli. Chiroyli podacha berdilar. Azizlar, bizdan uzoqlashmang, sababi 5 daqiqadan so'ngra finalda ko'rishguncha. 10 ballik baholash sistemasida ularga 10 ball qo'yaman. Sabab barcha taomlar yoqdi, mazali, did bilan tayyorlangan. Ularga mehmondorchiligi uchun rahmat. 10 ballik sistemada men 8 ball qo'yaman. Birinchi balli issiq yegulikda jolenga sho'rbib qolgani uchun ayiraman. Ikkinchisini esa shirinligi o'xshamagani uchun. Umumiy 2 ball ayirib 8 ball qo'yaman. Mehmondorchilik uchun rahmat, hammasi yoqdi. 10 ballik baholash sistemasida men bularga 9 ball qo'yaman. Sababi shirinlikdagi kremlarida xatolik bor va birinchi salatlarida noto'g'ri narsalar qo'shilgan deb bilaman. 10 ballik sistemadan men 9 ball qo'yaman. Sababi salat nomiga mos emas va sho'r. Muhimi hammasi chiroyli o'tdi. Mehmondorchilik uchun juda katta rahmat. Finalda barcha qizlarga omad tilayman. Finalda ko'rishguncha. Bugun o'zimga 10 ballik sistemada 8 bergan bo'lardim, chunki birinchidan sifatsiz mahsulotlarni oldim. Ikkinchidan sifatsiz mahsulotni olishimning sababi o'zimni be'tiborligim deb o'ylayman va bu taomlarimning mazasiga ta'sir qildi. Be'tiborligim sababli ko'nglimdagidek tayyorlamadim. Keyingi safar albatta xatolarimni tuzataman degan umiddaman. Finalga yetib keldik va qizlar, hayajon bor. Bormi? Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham azizlar, hafta davomida balkim ertaga negativchilik etishi mumkin. Voy bu qiz mamnaqa dedi, voy mamnaqa dedi, voy mamnaqa dedi. Bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Bular hali yosh, hayot tajribasiga ega emas. Men buni har kuni aytdim. Ertaga sekin-sekin xato qilishganda boshligi doq-doq qilib devorga tegib, ko'zligi ochilib, o'zi sekin yo'lligiga tushib ketadi. Tushmasa ham hayot o'zi churib qo'yadi azizlar. Buni men aytishim ham shart emas. Qiz poshshalar. Bu nima bo'lganda ham o'yin. 5 kun davomida birga bo'ldik, qaysidir ma'noda nimadirlarni o'rgandik, g'ibatlashdik, kerak bo'lsa urushdik ham. Harakat qildim. Sizlar men sinim qatorisizlar. Sinimdek ko'rib xafa qilmaslikka harakat qildim. Hammalar xatoinglar ham bo'ldi, yoqqan tarafinglar ham bo'ldi, azizlar, yoqmagan tarafi ham bo'ldi, chunki 5 qo'l baravar emas. Lekin
ebladinglar. Hech kim ovqati yonib, kuyib, oshxona portlamadingizlar. Hammasi joyida. Eng muhimi, ko'pincha yosh qizlar bilan mavsumni yig'sak, ko'pincha urjanjal bo'ladi. Bu safar negadir bo'lmadi. Juda ham xursand bo'ldim va hattoki kamera orqasida biz o'zimiz guruhimiz bilan aytdik, urjanjal bo'ladi shekilli, chunki hammasi yosh, tushuntirish qiyin degan edik, lekin unaqa bo'lmadi. Hafta juda ham chiroyli o'tdi. Qizboshchalar, tanishganimdan juda ham xursand bo'ldim. Omad tilayman. Hammangizlar o'zingizlarning kasbingizning ustasi bo'lib, kelajakda baxtli bo'lib, o'sha aytdinglar-ku, soqqani qilish kerak edi, Zaynab. Ko'proq million pul topib, ota-onalaringizni xursand qilib yuradigan qiz bo'linglar, ilohim. Va 130-chi mavsumning g'olibini siz ishtirokchilar o'zingizlar tanladinglar. Siz bergan ballar bilan bugungi ishtirokchimiz aniqlandi. Finaldagi birinchi o'rin kimga nasib qilgan bo'lsa, o'sha yutadi, lekin aniq kimnidir yutadi demayman, chunki qizlar hammasi qo'ldan kelgancha harakat qilishdi. Voy, bugungi finalda bilmayman, to'g'risi o'ylab ham ko'rmadim. Men lekin Durdona yutadi deb o'ylamayman hozir. 5 kun ichida mazali taom bu Zaynab opaning uyida yedik. To'g'ri taomlar edi. 4 kun davomida menga qalbimdan joy olgan taomlardan, ya'ni Durdonani tayyorlagan ovqatlari bo'ldi, taomlari bo'ldi. Chunki hammasi did bilan qilingan, kamchiliklari deyarli yo'q. Bittagina ovqatlari tuzi ko'proq edi, u ham shoshilganda bo'lgan. Lekin men kamchilik topolmadim. Juda ham mazasiga ham gap yo'q. Ozodalik bilan, tozaqlik bilan chiroyli qilingan. Aslida hamma qizlarimiz harakat qilishgan, hammalarini ovqatlari juda ham zo'r, taomlari juda ham zo'r, lekin ularning ichida men uchun eng mazali taomlar Durdona xonimning tayyorlagan taomlari bo'ldi. Demak, 130-chi mavsumning g'olibi mamma desam. Hammasi ko'zida qarab 130-chi mavsumning g'olibi mazali taomlari bilan ishtirokchilar tarafidan g'olib deb topilgan ishtirokchimiz Maftuna xon bo'ldilar. Jalila qarsa edi, nega jim turibsizlar? Tabriklayman. Yaxshi kunlaringizga ishlating. Yig'laymiz desam. Xo'p, qizlar, kayfiyat tushirmaymiz. Hey, advokat, kayfiyat tushirmaymiz. Nima bo'ldi? Norozichilik bormi? Biroz bor. Eting jonim. Haq bo'lsangiz, men yoningizda turaman. Bularnikida birinchi bo'ldi, hamma zo'r degan. I boshqalarnikida hammanikiga negativ bildirdilar. Kim? Bular. Balki men adashib turgandirman, lekin hamma sonida hammani ovqatidan bir nima eshitdim, davolni bo'lganlarni eshitmadim. Siz qatan bildingiz? Men eshitib turdim-ku, o'tirdim-ku. Qatta eshitib turdingiz. Taom qanaqa edi? Qaysi taom? Yegan taomda bormi xato? Yo, hamma ishtirokchilarda aytmoqchiman. Xo'p, o'sha hamma ishtirokchilarda negativ bildirganlarda xato bormidi? Yoki bular o'sha Yo, xato yo'q edi. Lekin hammasida kam naqa qildilar. Nima qildi? Noto'g'ri baho berdi. Nega yetmadinglar unda o'sha yerda? Men ularning fikriga qarshi chiqa olmayman. Endi siz advokatsiz. Masalan, o'zingizni gapingiz gap topa olasiz. Yo'q, maftuna nega unaqa deyapsiz? Mamti mamniqa to'g'ri, mamniqa bo'lgan, nega yetmadinglar? Qizlar, sizlarda bormi norozichilik? Sizda. Psixolog. Ha, shunday. Bormi norozichilik? Yo'q, endi hamma birdek harakat qildi. Qizlar, daje desertda keks bo'lganda ichi qotib yotgandi. Durdonaniki ham, bularniki ham yaxshi chiqqandi-da. Sizga bitta savol beraman. Maftunaga baho berilayotgan kuni kirib sizga kimdir maftunaga 10 ball qo'yasan deb aytganmi? 10 ball qo'ymaganmi? Xo'p, nechchi bo'lsa ham 9, 8, 7 shu bahoni qo'yasan deb aytdimi kimdir? Yo'q, aytmadimmi? O'zingizning xohishingiz bilan. Kimdir kirib sizga yo'q, unaqa dema, mannaqa de deb fikringizni o'zgartirdimi? Yo'q. Bo'lmadi. O'zingiz xohlab shu bahoni qo'ydingiz, to'g'rimi? To'g'ri? Xo'p. Sizga ham shunday savol beraman. Siz kela olmadingiz-da, go'zalim o'sha kuni. Sizga ham kimdir fikringizni o'zgartirdimi? O'zim. A? Qo'ygan. Operatorlar yoki kimdir chiqib sizga yo'q, maftunaga 10 qo'yishing kerak, yo 9 qo'yishing kerak, mamta mannaqa dema, mannaqa degan deb aytdimi kimdir? O'zingiz fikringizni xohishingiz bilan. Go'zalim, sizga ham shu savol. Hech kim fikringizni o'zgartirmadi, o'z xohishingiz bilan berdingiz va men o'sha kuni maftunaga bu Zaynab kela olmadilar, o'zimni fikrimni bildirganman, men ham o'sha yerda o'zimni bahoyimni qo'yganman, meni hech kim zo'rlagani yo'q. Bu o'yin qizlar. Yutqizishni ham bilish kerak, yutishni ham bilish kerak, hammasi, ya'ni u hayot, bu o'yin 5 kun davomida o'tdi, ketdi. Men demoqchi emasman, bo'ldi, shu bilan tugadi. Yana kutaman g'olibni. Keling go'zalim. Siz bergan baho bilan biz shu qizni bugun g'olib deb topdik.
Kostaydı. Mavsumumgi kostaydı. Kayfiyat çürmeyimiz. Hop, sevimli telekanalı ve Olov Pazandadan sizlarga ham kızlar acayip sovg'alarimiz bor. Rahmat. Yaxshi kunlar yiliga ishlatinglar. Men yutqizgan ishtirokchilarni yana Olov Pazandada kutib qolaman. Kayfiyatim tushdi desam. Hop, siz kayfiyat çürmeyin. Bir gap topolmay, ro'miy qoldim o'sha. Hamma o'zining fikridan chiqib fikr bergan, ya'ni o'z aytganingizdek. Azizlar, mavzudan chetlashmagan holatda ba'zan bizda bo'ladi tushunmovchiliklar, lekin biz vijdonimiz oldida tozamiz. Maftunxon bizni ammamiz yoki xolamiz qizi emas. Bu bunaqa mavzular bilasizlar, hamma haftada, hamma mavsumda bo'ladi va menga tabiiy hol bo'lib ketgan, men harakat qilaman qo'limdan kelganicha odil va haqqoniy bo'lishga. Sizlar bilan 131-mavsumda didor ko'rishguncha xayrlashamiz. Xayr, salomat bo'lishga majbursizlar. Xayr. Bugungi kun men uchun o'zgacha kun bo'ldi. Hamma operatorlarga, kadr ortidagi insonlarga kattadan-katta rahmat aytaman. Hammaga rahmat. Ishtirok etgan qizlarga ham rahmat. O'zimga